Sizga kim kerak, azizim? Qorovul Petrosyan. Qorovul Petrosyan deysizmi? Vah, vah, vah! U qorovul emas. Akademik. Donishmand odam. Ah, hozir uyini ko'rsataman. Ikki qavatli uy quryapti Azamat. La vi la fili, la sta vi la vili, la vi la tili dili. Nima xizmat, Batano? Etik do'st Panjikidzeni qanday topaman? Nima? Panjikidze etikdo'st emas, akademik. Bunaqa donishmand odam 100 yilda bir dunyoga keladi. Yuring. Dachasini ko'rsataman. 3 qavatli dacha quryapti Azamat. Mua! La vi la vi ashvili, li ta vi la valili, la sta- Ha, go'layapsan. Uzr, akademik Alijonovning uyi qayerda? Nima? Alijonov akademik? U hech qanaqa akademik emas. Tirt ahmoq odam. Ya, qorovulchalik ilmi yo'q. Etik do'stchalik savodi yo'q. Poraxo'r kamiga. Bo'rizorda dang'illama uchastka qurayotganmish. E, pora olmasa, shuncha pulni qayerdan oladi? E, o'zi umuman men hech qanaqa Alijonov Palijonovni tanimayman. Sirbatdan.